Assalomu alaykum azizlar, yurtdoshlar, vatandoshlar, musofirda yurgan aka-uka, opa-singil, qarindoshlar, vatan sog'inchini, yurt sog'inchini, oila, ota-ona sog'inchini musofirdan so'ra deyishgan. Onajonimni sog'inib bir she'r yozdim. Uni ham sizlar bilan bo'lishgim keldi. Boshladim. Bismillah. Assalomu alaykum onajon. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi onajon? Bilaman, sizga yaxshi o'g'il bo'la olmadim. Men yomon. Lekin shunda ham duolar qilyapsiz, o'g'lim deya bo'lgin sog', eson, omon. Sizni sog'indim. Sizni sog'indim, onajon. Sizni sog'indim, men yomon. Tizzangizga boshim qo'yib, ko'zlarimni yumgim kelyapti shu on. Baxtimga bo'ling, siz ham eson, omon. Umringiz bo'lsin uzun, sog'lig'ingiz ravon. Duolaringiz hammamizga bo'lsin, hamroh bo'lmasin armon. Sizni sog'indim, men yomon. Sizni sog'indim, jon onajon. Musofirda yurib onalarini sog'inganlar bormi?